Salam, Londondan BBC Özbek televizyon barnomasını başlayımız. BBC yangiliklər bilan men Feroz Rahimi. Balx viloyatidagi komando kuchlar qarorgohi muqobilida amalga oshirilgan intihoriy hujum qurbonlarining aksariyati oddiy aholi bo'lgani xabar qilingan. Jamhuriyatchilar qurultoyidagi namoyandalari Donald Trampni rasman jamhuriyatchilik saylovlariga nomzod qilishga tayyorlanmoqda. Tolqonda ayollar tomonidan boshqariladigan qahvaxona ochilgan. Taxxor kabi chekka viloyatda yo'lga qo'yilgan bunday tashabbusga nima turtki bo'lgan? Tashkilotchilardan biri. Taxxorda bunday bir makonga ehtiyoj sezilar edi. Biz qizlar uchun ijod etdik. Balx viloyatida komando kuchlari qarorgohi muqobilida ro'y bergan intihoriy hujumda 3 kishi qurbon bo'lgan va 41 kishi esa yaralangan. Ulardan 35 kishining oddiy aholi bo'lgani xabar qilingan. Balx tumanida ro'y bergan portlashda mas'uliyatni talabalar o'z zimmasiga olgan. Tafsilotlarni Mazori Sharifdan Hayot Shaybon o'rgangan. Hujum bugun ertalab Balx tumani markazida joylashgan Milliy ordunning komando kuchlari qarorgohi oldida sodir bo'ldi. Guvohlarning aytishlaricha portlash shu qadar kuchli ediki, u uzoq masofadagi joylarni larzaga keltirdi. Biz uyda o'tirgandik. Birdaniga qorong'i bo'lib ketdi. Katta o'g'lim bor edi. Agar u bo'lmaganda edi, hammamiz tuproq ostida qolib ketardik. Bu hodisa oddiy mardimga katta moliyaviy zarar keltirgan. Xisora ko'rganlardan biri. Uy ustimizga qulab tushdi. Yaralandik. Bir qizim, bir o'g'lim va o'zim 3 kishi yaralandik. Shimolda joylashgan Shoin 209 qul urdusi motarbam hujumdan maqsad qo'mondo kuchlari qarorgohini nishonga olish bo'lgan deydi. Hujumda qarorgoh atrofida o'ta zich yashayotgan aksaran tinch aholiga talafot va xisora yetkazildi. Tasfonadagi hamla دو نفر baxtga qarshi bu hujumda tinch aholidan 2 kishi jon bergan va bolalar va ayollardan iborat bo'lgan 35 kishidan ortig'i ham jarohatlangan. Bu hujumda komando kuchlaridan bir askar jon bergan va 6tasi yaralangan. Afg'oniston mudofaa vazirligi ham bu vaqtda xabarnoma nashr etib, hujum sababi moyinlarga to'la bo'lgan mozdor usumli motor portlaganini aytgan. Hujum mas'uliyatini Taliban o'z zimmasiga olgan. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Siz yashayotgan mantiqalarda zo'ravonliklar ko'payganmi? Mamlakat bo'ylab zo'ravonliklarning o'sishi sizni qanchalik tashvishlantirmoqda? Fikringizni ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga yuboring. YouTube kanalimizni BBC O'zbek Afg'oniston deya qidiring. Amerika Jamhur Raisligiga nomzod ko'rsatish uchun Jamhuriyatchilar anjumani agarda demokratlardan Joe Biden saylansa, oqibatlar naqadar yomon bo'lishi haqidagi ogohlar bilan boshlandi. Nutq so'zlaganlar janob Biden ashaddiy chap qanot siyosat olib boradi deb qo'rqitilgan. Shuningdek, janob Trump mamlakatda irqiy bo'linishni keltirib chiqargani haqidagi da'volarni rad etib, koronavirus vaziyati boshqaruvini oqlashganlar. We come together. Jamhuriyatchilar hizbi anjumanida asosiy qahramonlar Donald Trump va uning oilasi o'zlari edi. Bu hafta mobaynida janob Trump ko'proq qo'llovchilarga erishishga umid qilmoqda. Chunki hozirda omma so'rovi natijalariga ko'ra u Joe Bidendan orqada. Jamhuriyatchilar anjumanida demokratlar anjumani bilan solishtirganda jonli muloqot ko'proq, lekin baribir asosan onlaynda. Unda oddiy amerikaliklar ham nutq so'zlab, mamlakat Trump rahbarligi ostida neqadar muvaffaqiyatli bo'lishini aytdilar. Jamhur rais Trumpning nutqi avvaldan e'lon qilinmagandi. U saylovlarda qullobliklar ro'y berishi mumkinligi haqida ogohini takrorladi. Ular mening kampoynim ortidan josuslik qildilar. Hech nima topmadilar. Bu millionlab saylovchilar raylarini o'g'irlashga urinishdir. Shuning uchun kurash juda og'ir bo'ladi. Biz mamlakat bo'ylab mahkamalarga murojaat qilganmiz. Umidki, hakamlar adolatli bo'ladilar. Chunki ular adolatli bo'lsa, biz bu saylovni yutamiz. Ular faqatgina qalloblik yo'li bilan g'alabani bizdan olishlari mumkin. Biz bu saylovni yutamiz. Anjumanda so'zga chiqqan Jamhur raisning o'g'li
otasining qonun va tartib asosidagi siyosatini Jo Biden siyosati bilan solishtirdi. Saylov, kaliso, ish va maktab bilan Jo Biden va demokratlar tinch namoyishlar deb atovchi tartibsizliklar, talon-toroj va vayronagarchilik o'rtasidagi tanlov atrofida bo'lmoqda. Amerikaning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi sobiq elchisi Nikki Haley George Floyd o'limidan so'ng mamlakatni chulg'ab olgan irqiy masalaga to'xtaldi. Amerikaliklar biz yaxshiroq natijaga erisha olishimizni biladilar va albatta biz har bir qora tanli hayotini qadrlaymiz. Anjumanda qarsaklar yangramadi. Qo'lluvchilar hayqiriqlari ham yo'q edi. Ammo kurash jabhasi qizg'in ekanligi ayon. Sizlarning ham BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz kuning boshqa xabarlar. Afrikaning bugungi yovvoyi falaj yo poliyodan tozalangani haqida e'lon kutilmoqda. Har yili 10 minglab bolalarning falajiga olib keladigan kasallikni yo'q qilish yo'lida bu eng muhim bosqich hisoblanadi. Tibbiyot xodimlari qit'adagi eng yirik emlash kampaniyalaridan birini boshladilar. Pokiston va Afg'oniston hozirda yovvoyi falaj kasalligi bor bo'lgan yagona mamlakatlar qatorida qolmoqda. O'tgan yili New Zealandda oq tanli kishi tomonidan o'ldirilgan musulmon ibodatchilarining qarindoshlari uni iblis va nafratga to'la bir kishi deb tasvirlagan. Brandon Tarrant ikki masjidga yillik bir namozxonni o'ldirganini tan oldi. Mahkamaning ikkinchi kunida tirik qolganlar va qurbonlarning oilalari guvohlik bergan. Unga payshanba kuni hukm qilinishi kutilmoqda. Favqulodda yordam guruhlari Hindistonning g'arbiy Maharashtra ayolatidagi Mahar shahrida qulab tushgan turar joy binosi vayronasidan 60 kishini qutqardi. 2 kishi qurbon bo'lganligi tasdiqlandi. Taxminan 45 xonadon bo'lgan 5 qavatli uy butunlay vayron bo'lgan. O'nlab odamlar hali ham vayronalar ostida qolgani aytilmoqda. Dunyo bo'ylab karantinlarning oqibatlaridan biri oiladagi zo'ravonlikning ko'payishi hisoblanadi. Turkiyada ayollarga nisbatan zo'ravonlik darajasi ayniqsa koronavirusdan oldin yuqori bo'lgan. O'tgan yili 470 dan ortiq ayol o'z erkaklari tomonidan o'ldirilgan. Ammo Turkiyaning hukmron haq hizbi ayollarni himoya qilish uchun tuzilgan shartnomadan chiqish haqida ziddiyatli tarzda gaplashmoqda. BBC xabarnigori Caroline Howley tomonidan tayyorlangan ushbu guzorishda oiladagi zo'ravonlik natijasida yetkazilgan jarohatlar tasvirlangan. Har geçen gün daha kötü. Vaziyat kun sayin yomonlashardi. Avval u shisha va pishqablarni sindira boshladi. So'ng mez va chovkilarga o'tdi. Daryo 10 yil davomida oiladagi zo'ravonlikni boshdan kechirdi. U ajrashishni istadi, lekin eri uning talabini rad etdi va bundan 2 oy oldin Daryo tirik qolmayman deb o'ylagan hujumga duch keldi. Meni orada parkda bekladigini gördüm. Benle konuşmaya çalıştı. İşga borish uchun uydan chiqdi va u meni kutib turganini ko'rdim. U men bilan gaplashishga urindi. U bilan gaplashmaslik uchun tez yura boshladim. Keyin u ko'kragimga qattiq zarba berdi. Men qoqilib yiqildim. Keyin u qurolini chiqardi. Ammo u uzmadi. Silah ateşledi. Silah ateş almadı. Uning aytishicha keyin eri uni kaltaklay boshladi. Ushbu suratlarni uning 20 yoshli qizi olgan. Men baqirishga harakat qildim. U barmoqlarini og'zimga tiqdi. Men uning qo'lini tishlamoqchi bo'ldim. Bunday vaziyatlarda siz taslim bo'la olmaysiz. Hayot qadrlidir. Pinar Gultekin o'z hayoti xavf ostida ekanligini bilmasdi. U 27 yoshda yorqin, erkin va baxtli edi. Ammo o'tgan oy u bo'g'ib o'ldirildi. Gumonlanuvchi Pinarni o'ldirganini va keyin jasadini yoqib yuborganini tan olganligini aytgan. Chunki Pinar Gultekin u bilan bo'lishni istamagandi. Bu dahshatli hodisa mamlakat bo'ylab noroziliklarni keltirib chiqardi. Instagramda ayollar o'zlarining oq va qora suratlarini nashr etib, xavfsizlikni talab qilib chiqdilar. Ammo iqtidordagi AK hizbi ayollarni himoya qilishga qaratilgan xalqaro shartnomani bekor qilishni ko'rib chiqmoqda. Ayollar g'azablangan, chunki ayollar Turkiyada erkaklarga nisbatan tengsiz bo'lishni istamaydilar. Ular zo'ravonlik bilan yashashni xohlamaydilar. Ular zo'ravonlikni to'xtashini istashadi. Ayollar haqlari borasidagi Yevropa Kengashining konvensiyasi 2011 yilda Istanbulda imzolangandi. Ammo ananador diniy guruhlar bu konversionni taloqni qo'llab-quvvatlovchi
va axloqsizlikni targ'ib qiluvchi deya qarshi chiqishmoqda. Turk ayollari shartnomani himoya qilish uchun ko'chalarga chiqishdi. Ularning aytishicha, bu qadam dahshatli payg'am beradi. Daryoning aytishicha, u hozir boshqa ayollarni qutqarish yo'lida oshkor gapirmoqda. Şimdi ben cesaret ediyorum. Yapıyorum. Ya yeter diyorum. 10 yıl sonra. Endi men yeter deb aytishga jur'at etaman. Ammo buni aytish uchun 10 yil kerak bo'ldi. Men qizlarim qonun bilan himoyalangan va ular hayotlari xavf ostida deb aytganda, ularning so'zlariga ishonuvchi mamlakatda yashashlarini xohlayman. Har shaklda uni gerçekten koruyup muhafaza edebileceği bir devlette, bir ülkede yaşamasını isterim. Bir guruh ayol Tolqon shahrida ayollar uchun xos restoran va qahvaxona qurganlar. Bu restoranga erkaklar uchun ham maxsus joy ajratilgan. Lekin asosan ayol mushtariylarni ko'zlagan bu restoran endi ayollar uchun kitob o'qish va farhangiy makonga aylanmoqda. Koronavirus pandemiyasidan bir necha kun oldin faoliyat boshlagan bu qahvaxona karantin paytida o'z eshiklarini yopishga majbur bo'ldi. Fazl Ahmad Yalg'iz xabar qiladi. Ushbu qahvaxonaning boshqaruvchilari va mushtariylari barchasini xotin-qizlar tashkil qiladi. Yaqinda Tolqon shahrida faoliyat boshlagan bu makon sekin oyishda ayollarning madaniy markaziga ham aylanmoqda. Bunday harakatlar xotin-qizlarni qiziqtirishi tabiiydir. Tahorda bunda bir makonga ehtiyoj sezilar edi. Biz qizlar uchun ijod etdik. Qizlar bu yerga kelib tinch muhitda kitob o'qishadi. Ba'zi vaqtlar ular o'zaro suhbatlashib, rasmiy va norasmiy yig'in o'tkazadilar hamda kompyuter game o'ynaydilar. Ushbu qahvaxona koronavirus tarqalganidan bir oy oldin faoliyat boshlab, virus tarqashi bilan eshigi yopilgandi. Endi esa karantindan so'ng o'z faoliyatini qayta boshlagan. Har hafta biz qizlar bu yerga kelamiz. Kitob va qahva nomli bir barnomamiz bor. Kitob o'qiymiz va qahva ichamiz, hamda fikr almashamiz. Shuningdek, bo'sh vaqtlarimizdan yaxshi foydalanamiz. Bu biz qizlar uchun munosib bir makon bo'ldi. Bu restoran ham qizlar tomonidan ochilgan. Ishchilari ham xotin-qizlar. Lekin farq shundaki, ushbu restoran eshigi erkaklar uchun ham ochiq. Biroq bu yerda erkaklar va ayollar alohida ovqatlanadilar. Mushtariylarimiz ko'p. 7 oy oldin bu restoranni ochgan edik. Boshida qariyb 20 kun o'tganidan so'ng karantin joriy etildi. Qariyb 2,5 oydan beri daromad ko'ra olmadik. Endi ishni qayta boshladik va ishlarimiz xudoga shukr yaxshi bo'lmoqda. Xavfsizlik ta'minlanmagani va an'anaviy qarashlar ayollar, ayniqsa tijorat yurg'izmoqchi bo'lgan xotin-qizlar uchun muhim to'siqlardan biri. Lekin shunday bo'lsa ham, an'anaviy bosimlarga qaramay, tijorat sohasida ish boshlashga muvaffaq bo'lganlar. Shu bilan ular o'z harakatlari bilan boshqa ayollarni jalb eta olishlariga umid qilishmoqda. BBC'da sport haberleri. İngilistan'ın Oli Ligi Manchester City timi reisi Haldun Al-Muborak UEFA'ga qarshi kina saqlanmasligini aytdi. Avrupa futbol boshqaruvi City'ga qoidalarni jiddiy buzilgani uchun fevral oyida klublar o'rtasidagi musobaqalarni 2 yilga man etgandi. Ammo bu qaror o'tgan oy sport uchun mahkama tomonidan bekor qilindi. İngiliston terma jamoasi bosh murabbiy Gareth Southgate kelasi oyda bo'lib o'tadigan Millatlar Ligidagi musobaqalar uchun Iceland va Denmark jamoalariga qarshi o'z timi tarkibini bugun e'lon qiladi. Tim sardori Harry Kane ham o'yinlarga tayyor bo'lishi aytilgan va yangi o'yinchilar ham bu timga qo'shilishi aytilmoqda. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.